Gavhar. Gavhar. Nima? Mazza-yu, lekin qimmat bo'lib ketadi. Qiz to'layman nima bo'ldi? Mana Proraso, итальянский bu ham. Yo, aka, bu kerak emas, lekin ko'payib Ya, ketyapti. aka, Qimmat bo'lib qo'yavering. ketadi. Aka, O'rtog'ingiz to'layman deyaptilar-yu. Aka, ketmadi, chiqib ketmadi. Yo'q, shu yerda ona turibdi. Qarab turing-da, ketib qolmasin. Bo'ldi. Sepuring. Bo'ldi, aka. Abdush. Voy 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 voy. Вообще zo'r chiqdi-yu. Mana qara, qimmat bo'lib ketmadimi? Qimmat emas, bo'ldi, bo'ldi. Qancha to'laysan shunga? To'layman. Qancha bo'ldi? 200 000. 1 200 000 dedi. Ko'rding, qimmat. 1 200 000 emas, 200 000 dedi. Qancha? Shu hammasi 200 000 bo'ldi. Mana shu hammasi 200 000mi? Да, hammasi 200 000. И ani kofeni qilib beringlar, kapuchino. Ani три в одном qilib халтурить qilmanglar, man sizlarni bilaman. Bax aka, UFCni yoqing, PlayStation o'ynaymiz. Чё?